dilim, canu dilim, senle alaman bilim. Sendirsen hazine, marjandır, harsuzin. Cüde çırayla çıktı. 21. Oktyabrda til bayramda kuylamoqchiman. Men ham bayramda sinfdoshlarim bilan ishtirok etaman. Juda soz. Bayramona kayfiyatda ko'rsuvni boshlaymiz. Salom, salom. Yana efirda biz. Aslida va Imona. Siz bilan ko'rishib turganimizdan g'oyatda xursandmiz. Bugun dasturimizda qaysi mamlakat banan yetishtirish bo'yicha yetakchi? Qayerda fasllar almashmaydi? Quyoshda saqlovchi kremlarni kim ixtiro qilgan? Kelayotgan hafta ob-havo qanday bo'ladi? Aqlvoyda bizni qanday premyeralar kutmoqda? Barchasi haqida dastur davomida bilib olasiz. Sizga kerakli va muhim ma'lumotlarni yetkazishda davom etamiz. Dasturimiz avvalida doimgidek Malikaning reportajini tomosha qilamiz. Hammaga salom do'stlar. Men o'zimni xuddi kelajakka tushib qolgandek his qilyapman. Nega deysizmi? Chunki biz juda ham ajoyib festivalga tashrif buyurdik. 12-13 oktyabr kunlari O'zbekistonda AQShning Toshkentdagi elchixonasi ko'magida Maker Faire festivali bo'lib o'tdi. Maker Faire ixtirochi va ijodkorlarni bir davrga to'playdi. Unda nafaqat innovatsion ixtirolar namoyish qilinadi, mahorat darslar ham o'tkaziladi. Aytgancha, ushbu festival 1 martda 2006 yil San-Fransiskoda o'tkazilgan va shundan buyon Tokio, Rim, Shenzhen, Seul, Parij, Berlin, Barselona kabi 30dan ortiq shaharlarda tashkil qilib kelinmoqda. Toshkent shahrida bo'lib o'tgan tadbirda nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyoning boshqa davlatlaridan ham ishtirokchilar qatnashdi. Robototexnika, ilm-fan, elektronika, dizayn, san'at va hunarmandchilik, 3D modellashtirish kabi yo'nalishlarda ko'z ko'rib, quloq eshitmagan loyihalar namoyish qilindi. Mahorat darslari esa ayniqsa bolajonlarda katta qiziqish uyg'otdi. Mazkur festival yurtimizda ilk bor o'tkazilmoqda. Keling, tashkilotchilardan to'liqroq ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum, tadbir haqida gapirib bersangiz. Assalomu alaykum. We're here today at Bugun biz Maker Faire ko'rgazmasiga o'zlarining yangiliklari, kreativ qarorlari, masalan, 3D mahsulotlarning virtual haqiqatdagi ko'rinishini namoyish etayotgan bir guruh bolalarni jalb etganmiz. Bu mahsulotlarni Toshkent va Qarshi shahridagi bo'linmalarimizga jalb qilmoqchimiz. Bu yerga to'plangan bolalarning asosiy qismi ijod mahsulotlarini namoyish etishni o'z oldilariga maqsad qilib qo'yishgan. Video o'yinlar dizayni, ularni amalda tatbiq etish muammolarini hal qilish va boshqalar. Bunday tadbirlar ijod yo'lida yanada ilhom bag'ishlaydi. Tengdoshlarimning qiziqarli va foydali loyihalarini ko'rib, to'g'risi ilhomlanib ketdim. Xayolimda ming xil g'oyalar aylana boshladi. Ehtimol, men ham biror ixtironing muallifiga aylanarman. Ko'rib turganingizdek, bu festival yangi bilimlar olish, o'z qo'llaringiz bilan yangi narsalar yaratish va ularni ulashish imkonini beradi. Bo'lajak ixtirochilar orzulari sari birinchi qadamlarni shu yerda tashlasa ham ajabmas. Yangiliklarni o'rganishdan charchamang. Imona, bilasanmi? Bizda hozir kuz, salqin, ammo yil davomida bir fasl bo'ladigan joylar ham bor. Xo'sh, qayer ekan? Buni bir nafasda eshitib bilib olasan. Salom, salom. Yana bir bor reper asidim kuylasa tayyor. Sizga yoqyaptimi? Jumboqli repermi? Diqqat qilsangiz, oshar bilimingiz. 1 2 3 Qani boshlaymiz? Yana bir materikka safar aylaymiz. Bu mamlakatda mevalar yetishtirilar, dunyodagi eng ko'p donalar shu yerda o'sa. Katta Paxi vulqoni, eng faol vulqon, balandligiga ham 6000 ga yaqin inshoot. Eng qiziq tomoni, fasllar almashmaydi, iqlim yumshoq va issiq, mutadil o'zgarmaydi. Xo'sh, qayer ekan bu ajoyib mamlakat? Faktlarni aytaman, navbatma-navbat. Panama shlyapalarini yaxshi ko'rib kiyasanmi? Ular qayerda ixtiro qilinganini bilasanmi? Rasmiy
ko'li, Ispan ko'li qirg'oqda joylashgan Tinch okeanini. Janubiy Amerikada poytaxti Quito oxirgi faktni aytsam, topib olasan-ku. Uning hududidan Ekvador chizig'i o'tgan va bu mamlakatning nomiga ham aylangan. Ha, Ekvador bu qiziqarli mamlakat. Aytganlarimni unutmagin faqat. Yana izlagin, yana o'rgangin. Yana ma'lumot to'plashga erinmagin. Shunda doim omading chopar, hamma savolga javobing bo'lar. O'qi, o'rgan, kez dunyo, qanot bo'lsa ilming, tarqatgin ziyo. Ekvadorni ham borib ko'rgim keldi. Imona, agar sen quyoshli mamlakatlarga ketadigan bo'lsang, o'zing bilan bitta narsani albatta olib ketishing kerak. Xo'sh, nima ekan? Navbatdagi lavhamizni bilib olasan. Qachon? Qanday qilib? Salom bolalar. Siz ko'chaga chiqqanda quyoshdan qanday himoyalanasiz? Oyim doim maxsus kremlardan surtib ol deydilar. O'zi shunaqa qilish kerakmi-kan? Qiziq. Ilgari kepka, soyabon bo'lmaganida odamlar quyoshdan qanday himoyalanishgan ekan? Sizga ham qiziqmi? Keling birgalikda bilib olamiz. Quyosh nuri teriga zarar yetkazishi hech kimga sir emas. Buni bilish uchun ilmiy ish yoqlashga hojat yo'q. Quyosh nurining teriga ta'sirini his qilish orqali hammasini bilib olsa bo'ladi. Ammo ilgari quyoshdan himoyalovchi kremlar bo'lmagani sababli undan himoyalanish usullarini topishga to'g'ri kelgan. Masalan, qadimgi misrliklar zaytun yog'i, malina sharbati va asal mumini aralashtirib teriga surtishgan. Osiyo mamlakatlarida esa terini himoyalash uchun guruch kepagi yog'idan foydalanishgan. Yillar davomida va moda rivojlangani sayin odamlar ayniqsa issiq kunlarda to'g'ri kiyinishni o'rgandilar. Xususan, o'z davrida soyaboni keng shlyapalar mashhur bo'lgan. Osiyo va Afrikada ayollar kundalik obrazlarida soyabonlardan foydalanishgan. Bu usullar qanchalik ajoyib bo'lmasin, 1801 yili nemis kimyogari Yogan Wilhelm Richter ultrabinafsha nurini kashf qilguniga qadar odamlar ultrabinafsha nurlari terini kuydirishi mumkinligini bilishmagan. Quyoshdan himoyalovchi vositalar bilan birinchi ilmiy tajribalar Avstriyalik olim Otto Wilhelm tomonidan o'tkazilgan bo'lib, u teriga surtilgan vosita tarkibidagi tanin moddasi zararli nurlar ta'sirini kamaytirishi, biroq o'zidan keyin quyish izlarini qoldirishini aniqlagan. 1935 yili keyinchalik kosmetika vositalari ishlab chiqaruvchi kompaniyaga asos solgan Eugene Schueller birinchi quyoshdan himoyalovchi kremni taqdim etdi. Keyingi yillarda quyoshdan himoyalash vositalarini ishlab chiqarish texnologiyasi takomillashib, quyoshdan himoyalash darajasi oshdi. 1944 yili AQShlik harbiy uchuvchi Benjamin Green Red Wet Pet nomli mahsulotni kashf qildi. Keyinchalik u mahsulot formulasini kosmetika vositalari ishlab chiqaruvchi kompaniyaga sotdi. U yerda esa unga kakao va kokos yog'lari qo'shilib, 1950 yilda yangi mahsulot dunyo yuzini ko'rdi. Ammo ularning himoya darajasi hali ham past edi. Taxminan SPF 12. SPF 15 li birinchi quyoshdan himoyalovchi krem 1962 yili ixtiro qilindi. Undan keyin esa 1972 yili birinchi suvga chidamli quyoshdan himoyalovchi vosita havola etildi. Bugunga kelib do'kon rastalarida turli himoya darajalaridagi quyoshdan himoyalovchi vositalarini topish mumkin. Hatto 30 SPF'dan 100 gacha bo'lganlari bor. Oyim to'g'ri aytgan ekanlar. Endi ko'chaga chiqishdan oldin albatta quyoshdan himoyalanadigan krem surtaman. Bolalar, siz ham shunday qiling. Bo'lmasa, quyosh nurlari kuydirib qo'yishi mumkin. Keyin albatta boshingizga kepka kiying. Issiq urmaydi deyman-da. Yana ko'rishamiz. Xayr. Bilasanmi, o'zbek tilida qancha ma'lumot ko'p bo'lsa, tilimiz shunchalik keng tarqalar ekan. Siz qanday ma'lumotlarni bilishni istaysiz? Savollaringizni ekranda ko'rsatilgan manzilga yuboring. Sanım aklım ay bu ne lisiyon, ne çiçet kan. Lekin ayım ay tadırar, yengisi gelmiştir ki. Yengisi gelmiştir, nasıl buladım? Ki
kiritiş şotkasını faydalanış müddəti orta hesabda 3 ayga doğru keladi. Demek her 3 ayda bizde fasıl almashinadi. Eslatma sifatida her fasılga bitta yangi şotkani olib faydalanış maqsadga muvofiq bo'ladi. Bilimlarimizni qancha oshirsak, shuncha yaxshi. Ammo dam olish soatlarini unutmaslik kerak. Birgalikda aqlvoyga qaraymiz. Multseriallar bolajonlarning jonu dili. Tomosha davomida vaqt qanday o'tganini sezmay ham qolishadi. Maymunchalar ko'p farzandli baxtiyor oilaning hayotida har kun sarguzashtlar sodir bo'ladi. Sababi sho'x va turfa fe'lli maymunchalar birgalikda o'ynab kulishni juda yaxshi ko'rishadi. Bir joyda tinch o'tira olishmaydi. Doim bir g'alvani boshlab yurishadi. Ammo xavotirga o'rin yo'q. Qiziqarli voqealar zanjiri doim yaxshilik bilan tugaydi. Ularni tomosha qilib, siz ham bir olam zavq olishingiz aniq. O'tkazib yubormang. Imona, menimcha kelayotgan hafta yomg'ir yog'sa kerak. Balki, hozir Nargizdan bilib olamiz. Salom do'stlar, yaxshimisizlar? Mana kuzning 2-chi oyi ham yakuniga yetmoqda. Kelayotgan haftada yog'ingarchilik bo'lishi kutilmoqda. Hafta boshidan osmonni bulut qoplab, o'rtalarda yomg'ir yog'ishi mumkin. Demak, soyabonni va issiqroq kiyinishni unutmang. Hafta yakunida yana quyosh chiqadi. Salomatligingizni asrang. Ko'rishguncha do'stlar, xayr. Rahmat Nargiz. Demak, soyabonni unutmaymiz. Bayram tadbirlarini chiroyli o'tkazib oling. Ko'proq o'zbek tilida kitob o'qisangiz, til boyligingiz oshadi. Ko'rishguncha, xayr.